o'zbekiston respublikasida saylovchilarni huquqlarini buzilishi yuzasidan shikoyat qilishning o'ziga xos tartibi mavjud ushbu jarayon bo'yicha o'zbekiston respublikasining saylov kodeksi va o'zbekiston respublikasining ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksga murojaat qilishimiz mumkin o'zbekiston respublikasida saylovchilarning saylov huquqlarini buzilishi yuzasidan shikoyat qilishning ikki xil tartibi mavjud birinchisi saylov komissiyalarining bevosita o'zlariga murojaat qilish mumkin ya'ni uchastka saylov komissiyasi tomonidan ma'lum bir qonun buzilishlar holatlari -ke yuzaga keladigan bo'lsa ushbu uchastka saylov komissiyasiga yoki yuqori turuvchi saylov komissiyalariga murojaat qilish mumkin mazkur murojaatlar saylov komissiyalari tomonidan uch kunlik muddat ichida ko'rib chiqilishi lozim bo'ladi agar saylovga olti kun yoki undan kam vaqt qolgan bo'lsa bunda murojaatlar darhol ko'rib chiqilishi lozim saylov komissiyalariga berilgan murojaatlar uh, murojaatlar daftarida qayd etiladi va saylov komissiyalari uh, a'zolari ishtirokida o'sha bevosita murojaat qilgan shaxs ishtirokida ko'rib chiqiladi saylov komissiyasi mazkur ko'rib chiqilgan murojaat natijasi bo'yicha qaror qabul qiladi va uni murojaat qilgan shaxsga uh, xabar qilishi lozim bo'ladi bundan tashqari o'zbekiston respublikasida uh, demak saylov huquqlari buzilishi yuzasidan sudga murojaat qilish tartibi ham mavjud bu bo'yicha o'zbekiston respublikasi saylov kodeksining bir yuz ikkinchi moddasi va o'zbekiston respublikasi ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksning yigirma oltinchi yigirma yettinchi moddalarida ham tegishli qoidalar mavjudligini ko'rishimiz mumkin o'zbekiston respublikasida saylov huquqlari buzilishi yuzasidan ma'muriy sudlarga murojaat qilish mumkin bo'ladi ma'muriy sudga murojaat qilganda tegishli saylov komissiyasini qarorini yuzasidan yoki ma'lum bir o'sha uh, saylov komissiyasi a'zolarini xatti harakatlari yuzasidan shikoyat qilish mumkin bo'ladi shuningdek ariza topshirilganda qaysi sudga ariza topshirilayotganligi arizachining uh, to'liq o'sha shaxsi uh, uh, ism shariflari yashash manzillari javobgar ya'ni saylov komissiyasini manzillari ko'rsatilishi lozim bo'ladi bundan tashqari arizada o'sha e, e, shikoyat qilinayotgan e, holatlarni bayon qilish va qaysi qonun hujjatlariga ushbu jihatlar e, zid kelayotganligini ham e, bayon qilish lozim bo'ladi sud tomonidan mazkur arizalarni ko'rib chiqishning o'ziga xos tartiblari mavjud jumladan agar ariza saylovga olti kun qolgunga qadar beriladigan bo'lsa demak sud tomonidan o'sha uch kunlik muddat ichida uh, ko'rib chiqiladi uh, biroq saylovga olti kundan kam vaqt qoladigan bo'lsa bunda uh, arizalar zudlik bilan darhol ko'rib chiqiladi shuningdek uh, uh, yana bir muhim jihat ta'kidlash lozim ya'ni uh, murojaat qilish muddatlari demak sudga ariza shikoyat bilan murojaat qilish bo'yicha besh kunlik muddat qonunchilikda o'rnatilgan ya'ni o'sha o'zini huquqlarini buzilganligini bilgan paytidan boshlab fuqaro demak besh kun muddat ichida sudga ariza bilan murojaat qilishi mumkin bo'ladi shuningdek sud tomonidan mazkur ariza shikoyatlar ko'rib chiqilgandan keyin sudni hal qiluv qarori darhol ijro etiladi